Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Mana yangi bir xonadonimizga yana o'sha laminat потолок imizni qilib berdik. Anchadan baqas bu laminat потолок imiz montajini qilib yuribmiz. Bu laminat потолок imiz tayyor mahsulot, sarmazor metallda tayyor mahsulot. Juda качественный narsa bu. Baquvvat 08 qalinlikda. Tashqarilarga ham anchadan baqas qilib yuribmiz montajini. Hali osilib yo tashlab yuborgan joyi yo'q. Dekordan ancha baquvvat. Zo'r, tavsiya qilamiz. Tunka fondan ham ko'ra mashina tashqarilarga tavsiya qilamiz. Taraqlamaydi, issiq bermaydi bu. Judayam chiroyli, sifatli, zamonaviy narsa. Bundanda chiroyli fasonlari ham bor. Bu endi o'rta hol fason uylarni ichiga. Bundanda pam-pam fasonlari ham bor. U puliga qarab tayyor hammasi. Borsa sifat sarmazor metallga chiroyli narsalar bor. Tunka fon ham bor u yerda. Bunda laminat потолок imiz ham bor. Hammaga tavsiya qilamiz. Juda baquvvat narsa bu.